Assalamu alaikum aziz obunachilar. Bugun klinikamizga, klinikamizning direktori, tibbiyot fanlari doktori Nargiza Ulsultonovnani taklif qilganman. Ularni vaqtlari juda ziq, vaqtlari juda kam, bemorlari juda ko'p. Ba'zi shunga qaramasdan juda ko'p kelgan savollar bor. Bular hammasi o'sha ekstrakorporal uchish to'g'risida so'ralgan. Bizani xalqimizda yordamchi reproduktiv texnologiyalarni hammasini shu eko deb tushuntirishadi. Shuning uchun shu to'g'rida ko'p savollar kelgan. Nargiza Ulsultonovna, agar ijozat bersangiz, men shu savollarni sizga yo'llamoqchi edim. Siz birinchidan o'sha bu sohada Nargiza Ulsultonovna 12 yildan beri professor Livram bilan birga, o'sha Izroildagi professor bilan birga ishlab kelganlar. Shu davr ichida men o'zim bilaman, ilm qilib doktorlik dissertatsiyalarini yoqladilar. O'sha juda katta mehnat qilganlar, juda ham mehnatkash, o'zlariga mana ham oilani, ham qaynona qaynotayu bolalarni ilmni eplash hammaga emas. Ular shunaqa narsani eplab ham bemorlarni va juda shularning ichida eng yaxshi natijalarga erishib yuribdilar. Shuning uchun men o'ylaymanki, bugun o'sha chumchuq soysam, qassob soysam, bir ham o'zlaridan so'ramoqchiman. Ko'p tarmoqli doktor D va doktor D IVF klinikalarining asoschisi va rahbari, tibbiyot fanlari nomzodi, MD, PhD, butun dunyo tan olgan tibbiyot jurnallarida ko'plab maqolalarning muallifi, hozirgi kunda tibbiyot sohasida qilgan ko'plab ixtirolaridan doktor D klinikasi Yevropa va Amerika Qo'shma Shtatlarining nufuzli klinikalarida foydalanib kelinmoqda. Mustaqillikni 10 yilligiga bag'ishlangan eng yaxshi innovatsion texnologiya va tibbiyot sohasidagi ixtirolar tanlovi laureati, butun dunyo va Yevropa seksopatologlar uyushmasi a'zosi, Amerika reproduktologlari jamiyatining a'zosi, seksopatolog, reproduktolog, androlog, 30 yildan oshiq tajribaga ega oliy toifali shifokor Irgashev Dilmurod Saatovich. Bu yerda, значит, savollar qanaqa kelingan? Bachadonimmi deydi, mani tug'otganimda qon ketib qolgan, olib tashlashgan, man deydi yana bolali bo'la olmayman degan savol, birinchi savol. Demak, reproduktiv funksiyalarni bajarish uchun ayol kishi farzandli bo'lishi uchun albatta ham tuxumdon, ham bachadon kerak bo'ladi. Lekin ko'pincha o'sha akusherlik asoratlar deb aytamiz, tug'ruqdan keyin qon ketib qolish yoki bachadonni yorilishi yoki bo'lmasam qon ketib qolishi natijasida katta hajmdagi bachadonni mushak qavatlarini o'zgarishini hisobiga gisterektomiya holati kuzatiladi. Ayol kishini nafaqat sog'lig'ini, hayotini saqlab qolish uchun bu narsa kerak bo'ladi. Ko'p qon yo'qotgan ayollarda hayotini saqlab qolish uchun bachadonni olib tashlash to'g'ri kelib qoladi. Lekin ayollar yosh bo'lgani uchun ularni tuxumdonlarini saqlab qolishga harakat qilinadi. Chunki asosiy gormon ishlab chiqaruvchi va nanki organ tuxumdon hisoblanadi. Ayol kishini bu yoshligi uchun va keyingi hayotida bo'lgan hamma o'sha ayollik nima deydi, o'zini funksiyalarini bajarish uchun kerak bo'lgan organ tuxumdon hisoblanadi, bu saqlab qolinadi. Lekin hozir butun dunyoda o'sha eko muolajasi bilan agar ayol kishida tuxumdonlar bo'lsa, ulardagi hujayralar yetiltirilib va boshqa surrogat ona deb aytamiz. Demak, hujayralarini urug' bilan urug'lantirgan holatda hosil bo'lgan embrionlarni boshqa ayolni bachadoniga o'tkazib va ularni yordamida xuddi ular konteyner sifatida homilani yetkazib beradi va tug'ruqdan keyin u bola ota-onasiga, haqiqiy ota-onasiga, genetik ota-onasiga qaytarib beriladi. Unda mana Nargiza opa shundan savol kelib chiqyapti. Xo'p, unda kim surrogat ona bo'la oladi? Surrogat ona uchun albatta har jihatdan sog'lom, ikkita yoki uchta farzandni tuqqan, reproduktiv jihatdan sog'lom ayol va 35 yoshgacha bo'lgan ayol reproduktiv demak sohada surrogat ona bo'la oladi deb aytiladi. Mana yana keyingi savol, yoshim 40 ga chiqqan, birinchi bolam 18 yoshda, keyin 2 yil oldin turmushga chiqdim, yana farzand ko'rishni xohlayman, hayz ko'raman. Men farzand menga eko qilsa bo'ladim deyapti. Endi eko deganda bular o'sha yordam texnologiyalari orqali qo'llab farzandli bo'la olamanmi degan ma'noda. Yosh katta ayollar. Shunaqangi Alloh shunaqa yaratganki, har bitta ayol kishini tug'ilgan paytida 500 mingdan 2,5 milliongacha bo'lgan hujayralar
shu mahalda beriladi va ular demak ayol kishi yuvenil yoshga yetganda hayz ko'rish boshlaganda va 49 yoshgacha deb qabul qilingan o'rtacha qabul qilingan 49 yoshgacha farzandli bo'la oladi. Ammo biz bilamizki 35 yoshdan keyin har qanaqa ayol kishini o'sha follikulyar zapasi yoki tuxumdonda tuxum hujayralarini nima deydi zaxirasi kamayib boradi va ko'pincha genetik nuqsonliklarni paydo bo'lishi ortib boradi. O'shaning uchun ham butun dunyoda 35 yoshgacha bo'lgan reproduktiv funksiyani bajarsa ayol kishi uchun ancha yaxshi bo'ladi deb hisoblanadi. Lekin bizda shunaqangi nima deydi, hayotda shunaqangi holatlar uchraydiki, ayol kishining turmushi yoki bo'lmasam erkak kishining turmushi birinchisi bo'lmaydi. Yoki bo'lmasam ikkinchi marta turmush qurishgandan keyin ularni oilasida har bittasida birinchi oilasida farzandi bo'lishi mumkin, lekin ikkinchi turmushida farzand tug'ilmagan. Ularni ancha yoshi katta bu va bu nafaqat ikkinchi turmush uchun, balki ko'pincha ayollar kechroq turmushga chiqib, o'sha karyera deymiz yoki bo'lmasam professional qanaqadir yutuqlarga erishgan holda farzandli bo'lishi kechiktirishadi. Shunday ayollar ham ko'proq murojaat qilishadi, agar ularni demak follikulyar zapasi deb aytamiz, bizga zaxirasi yaxshi bo'lsa, gormon tekshiruvlardan o'tilganda, demak, bir necha xil gormonal nima deydi, analizlar qilinadi va ular yaxshi bo'lsa, albatta ular EKU yo'li bilan bu yordamchi reproduktiv texnologiya bo'lgani uchun farzandli bo'la olishadi. Agarda ularda zaxira past bo'lsa-chi? Agar zaxira yo'q bo'lsa-chi? Agar ularda zaxira past bo'lsa, demak, hozirgi paytda EKU muolajasida bir necha xil protokollar bilan stimulyatsiya qilinadi. Bu standart protokollardan tashqari, agar misol uchun bizani tomoshabinlarimiz eshitgan bo'lsa, Shanghai protokoli bor, Yapon protokoli bor. Ular ayniqsa yoshi katta ayollarga va zaxirasi past bo'lgan ayollar uchun mo'ljallangan bo'ladi. Ko'pincha EKU yo'nalishida biz aytamizki, hali yig'iladigan protokolni kompetitiv protokol. Длинный протокол deyshadi. Длинный протокол, uzun protokollar bilan shu jihatdan ularga yordam berishga harakat qilinadi. Surrogat o'sa, masalan, onaga gapirib berdingiz, masalan, bachadan yo'liga tuxum hujayrasi yo'q ayollarga donorstvo olishni maslahat berilgan ekan. Shunga nima deysizlar? Uni surrogatda aytib bo'lsa, shu donorstvo olishni degan narsa nima? Endi meditsinada donorstvo olishni degan narsa, demak, boshqa agar ayol kishida zaxira past bo'lib, gormonal o'zgarishlar vujudga kelgan bo'lsa, demak, afsuski, ayol kishining yoshi bilan barobar bo'ladi tuxum hujayralarining yoshi ham. Demak, ularga boshqa yosh ayol, sog'lom ayol, ikkita farzandli bo'lgan ayol va hech qanaqa genetik kasalliklari bo'lmagan ayoldan tuxum hujayralarini olish tavsiya etiladi va u tuxum hujayralar urug'lantirilib, bu ayolni bachadoniga o'tkaziladi va u homiladorlik paytini kezib, o'sha dorilar yordamida o'zi farzandli bo'la oladi. Mana bu yerda savol berilgan. Birinchidan, o'sha reproduktolog kim? O'sha ginekolog bilan nima farqi bor deb yozibdi, chunki men ko'rsatuvlarni ko'pida ko'pincha o'sha bemorlar yoqqa bordim, bu yoqqa bordim deganda aytamizki, o'sha mutaxassisga borish kerak, bepushtlik bilan reproduktolog shug'ullanadi deb, chunki Nargiz Sultonovna reproduktologlar, uning ustiga mana doktor nauklar, shuning uchun bu savolni to'g'ridan to'g'ri o'zlariga reproduktolog kim? Nargiz opa shuni aytib bering. Demak, akusher-ginekolog yoki reproduktologning farqi shundaki, reproduktolog ko'pincha faqat bepushtlik bilan shug'ullanadi va ayollarning reproduktiv funksiyasi farzandli bo'lish va farzandini dunyoga kelish uchun shug'ullanadigan mutaxassis hisoblanadi. Endi shu ginekologlarning ichida hali uzkiy spetsializatsiyadir deki, shunaqa bir uzkiy spetsializatsiya bor, bu reproduktologiya degan. Ya'ni shu kim shu faqat bepushtlik bilan shug'ullansa, zamonaviy o'sha texnologiya bilan davolaydigan bo'lsa, o'sha doktor demak reproduktolog. Reproduktolog hisoblanadi. Endi mana Nargiz Sultonovna bizda bilasiz, reproduktologlarni tayyorlaydigan markazi o'zi yo'q. Shuning uchun ham o'zi katta muammoki bu mutaxassislik. Na embriolog bor, na reproduktolog bor. Ikkalovi bo'lmaguncha bu sohada katta tanqislik bor bizda. Yana bilasiz, tajriba degan narsa o'zi tegi bo'lmasa, yana bizda endi bu narsani boshlagan bo'lsak, mana 2 yil bo'ldi qonun qabul qilinganiga, tajriba ham kam. Shuning uchun ham men hozir nimaga aytmoqchiman, mana u bu doktorga bordim, bu doktorga bordi, bu dedi, u dedi. Shuning uchun men sizga aytmoqchiman, mana reproduktolog bo'lib, mana mana shu savolga javob bersangiz.
Agar bepishlik bo'ladigan bo'lsa, reproduktologga borsa, reproduktolog nima analizlar yozdirib berish kerak, nimani tekshirish kerak birinchi deb so'rashibdi. Shuni mana aniq aytib bera olasizmi? Albatta. Demak, bizda reproduktologlarni tayyorlash o'zi shu savolingizga birinchi javob bersam, hozirgi paytda akusher ginekologlar har qanaqa akusher ginekolog agar xohishi bilan reproduktolog bo'lmoqchi bo'lsa, u balkim 5-6 oy qayta o'qish emas. Balkim 36 soat 36 kreditlik qayta kurs deb aytamiz. Shu kredit kursini o'tgandan keyin shu sohada ishlash ishtiyoqini bildirsa, undan keyin yana qayta o'zini ustida ishlab, o'qib reproduktolog bo'la oladi. Chunki unda nima deydi, akusherstva ginekologiyani azlar deb aytamiz, balkim birlamchi har qanaqa bilimga ega bo'lgan mutaxassis hisoblanadi. Endi agar reproduktologga murojaat qilgan bepushtlik turmush o'rtog'i bo'lsa, demak, nimalardan o'tish kerak bo'ladi tekshiruvlardan. Birinchi bo'lib, albatta, bu erkak va ayolning jinsiy hujayralaridan paydo bo'ladi farzand. Albatta, erkak kishini o'sha spermogrammasi o'zini talablarga javob beradigan voz bo'yicha spermogramma topshirish kerak bo'ladi. Agar qanaqadir muammo bo'lsa, demak, uni yanada qo'shimcha tekshiruvlardan o'tkazilish kerak bo'ladi va necha foizda shu inson farzandli bo'lishga va qanaqa yo'l bilan ekuni o'zini uch xil yo'nalishi bo'ladigan bo'lsa, qaysi yo'nalish bilan shu farzandli bo'lishga, ya'ni shu urug'i analizi aytib beradi bu nimaga yarashini, ekogami, xigami yoki PGD qilish kerakligini. Shunga shunaqa bo'ladi. Ayol kishi bo'lsa, demak, gormonal sistemasini tekshirish kerak bo'ladi. Avvalambor, gormonal sistemasi ko'pincha biz bazis deb aytamiz, 6 ta gormon tekshiriladi va unda reproduktiv sistemani, hayz siklini qanaqa ishlashi kuzatiladi. Undan tashqari, uni anamnezda balkim qanaqadir operativ nima deydi, muolajalar o'tkazilgan bo'lishi mumkin. Shuning hisobiga ikkala tuxumdonda follikulalarning soni kamayib ketgan bo'lishi mumkin. Balkim uni bu yoshiga yarasha emasdir. Yosh bo'la turib, ko'pincha endometrioz deb aytamiz, o'sha tuxumdonlarda bo'lgan endometrioz kistalar retsidiv hisoblanadi. Bir marta olingandan keyin ular butkul yo'q bo'lib ketmaydi. Balkim qayta boshqatdan o'sishi mumkin. Agar har gal u ayolni o'sha operatsiya muolajasi kuzatiladigan bo'lsa, unda tuxumdondan asar ham qolmaydi. Balkim shularni hammasi hisobga olinadi va ko'pincha biz aytamizki, shu reproduktiv nima mutaxassislarga uchrayli deb aytishimizga sabab ham shu bo'ladi. Ko'pincha ginekologlar, demak, bu zararli kista deb uni olib tashlashga kurashadi, lekin reproduktologlar birinchi follikulalarni yoki tuxumdonlardagi o'sha tuxum hujayrasini olgandan keyin uni, demak, operatsiyaga yuborishadi. Zarqarini zargar bo'ladi endi bari. O'sha zaxirani saqlab qolish maqsadida shu ish qilinadi. O'shaning uchun ham, demak, har taraflama ayol kishi ko'proq kuzatiladi. Balkim ekuni ta'sirida, jigarida va boshqa, demak, onkologik nima deydi, ko'kragida o'zgarishlar bo'lmasligini ham tekshirib ko'rish kerak bo'ladi. Chunki gormonal preparatlarni ta'sirida qarshi ko'rsatma yo'ligi haqida har qanaqa informatsiya o'sha reproduktologga zarur bo'ladi va ayol kishi bu narsani chuqurroq tekshiruvdan o'tishi kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha bitta tekshiruvni o'zida aytsangiz bo'ladiki, bu ayolga masalan qo'shimcha reproduktiv texnologiya kerakmi yoki bu o'zi tabiiy tug'oladimi? Albatta, uni aytsa bo'ladi. Ya'ni shu bilan prognoz bilan unga hal qildirib, agarda kerak bo'ladigan bo'lsa, demak, tayyorlab, buni, demak, eko programmasiga olaveramiz. To'g'rimi? To'g'ri.